bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyo qarashiga qarab xulosa chiqaradi. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Bugungi videorolikimizda 2021-yil uchun barcha muchallar uchun munajimlar bashoratini e'tiboringizga havola etamiz. Bu yil sigir muchali bizga tanaffus va yangi imkoniyatlar olib kelishga ishonishni istardim. Bizning umidlarimiz amalga oshadimi? Yangi yilda muvaffaqiyatga erishish uchun hissiy barqarorlik, mehnatsevarlik va hatto yuqori natijalarga erishgan holda o'z mahoratingizni doimiy ravishda oshirish qobiliyati asos bo'ladi. Ijodkorlik, dunyoni har xil yo'llar bilan berish va bezatish mavzusi ayniqsa dolzarb bo'lib qoladi. Go'zallik sohasi eng ustun mavqeyga ega bo'ladi. Kelayotgan 2021-yilda Xitoy taqvimining har bir belgisini nima kutayotganini ko'rib chiqamiz. Sichqon muchali. Kelgusi yilda sichqon muchali o'z faoliyatidan ayniqsa moliya va martaba sohasida yaxshi dividendlar olishlari mumkin. Omad sizga mulk masalalarida hamroh bo'ladi. Sizning atrofingiz va ta'siringizni kengaytiradi. Biroq sog'liqqa diqqat bilan e'tibor qaratish lozim. Zo'riqish aynan biznes sohasi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. O'zingizni haddan tashqari ko'paytirmang va kasalliklarning oldini olish bilan shug'ullanmang. Ayniqsa ovqat hazm qilish trakti sohasida va ortiqcha vazn olish. Yilni taxmin qilish qiyin va tushunarli bo'lmaydi. Shubhalar sizga hamroh bo'ladi, ammo agar siz o'zingizni tinglasangiz va to'g'ri qadamlarni qo'yishingiz mumkin bo'lsa, unda har qanday ishda muvaffaqiyat qozonish uchun katta imkoniyatlar mavjud. O'zaro munosabatlarda siz barqarorroq bo'lishingiz va joylashishingiz mumkin, ammo bu faqat o'zingiz ustida to'g'ri ishlasangiz bo'ladi. Sigir muchali. Sizning yilingiz keldi va u inhom, g'oyalar, ijodkorlik va san'at kuchlarini oladi. Ba'zan o'ta notinch tabiatingizdan farqli o'laroq yolg'izlikni o'rganish va xotirjam tafakkurni o'z ichiga olgan holda zavqlanish va ijod qilishni o'rganing. O'tmishdagi harakatlar natijasida natijalarga erishish va martaba maqsadlarga erishish mehnatsevarlik bilan mumkin. Potensial imkoniyatlarni sinchkovlik bilan baholang. Yaxshi moliyaviy natijalarga erishish uchun kimnidir yollashni biznesga o'tishi foydali bo'ladi. Ayollar uchun sevgi munosabatlarini o'rnatish bilan shug'ullanish juda yaxshi, ayniqsa o'zlari ustida ishlash nuqtai nazardan. Aks holda, sherigingizdan juda uzoqlashishingiz yoki hatto munosabatlarni buzishingiz mumkin. Bolalarni oilada birinchi o'ringa qo'ymaslik, buzilishlarni yuzaga keltirmaslik uchun hayotning barcha sohalarini uyg'un birlashtirish muhimdir. Yo'lbars muchali. Shaxsiy hayotingizda sizga tushunarsiz bo'lib tuyuladi. Siz yolg'izlikni istasangiz ham sizning muloqot qobiliyatingizni yaxshilang. Yilning kuchlari sizga yangi narsalarni yaratish yoki hozirgi munosabatlaringizni keyingi bosqichga ko'tarish uchun ajoyib imkoniyatlarni beradi. Yo'lbars muchallari uchun jamiyatga chiqish o'z salohiyatini, ayniqsa o'zlarini reklama qilish sohasida yutuqlarni ro'yobga chiqarish uchun qulaydir. Diqqatingizni yetakchi bo'lish istagiga qarating. 2021-yilda hamma narsa mumkin, ammo bu sizdan katta kuch talab qiladi. Quyon muchali. 2020-yil har bir ma'noda band bo'lganingizdan so'ng, hayotning aksariyat sohalarida sizni toza havo nafasi kutmoqda. Har xil takliflar oqimi kutilmoqda. Ishdan va biznesdan nikohga qadar bo'lgan takliflar. Ammo ehtiyot bo'ling va o'tkinchi hissiyotlarga berilmang. Hayotingizdagi yangi imkoniyatlarni diqqat bilan torting. Ularning hammasi ham sizning e'tiboringizga loyiq bo'lmaydi. Ayniqsa bu sizning shaxsiy hayotingiz haqida. Yil noz qarashma romantikaga, yengillikka to'la, ammo barcha munosabatlar to'y bilan tugaydi. Ayniqsa yil har qanday yo'l bilan
bilim berish va bilim o'tkazish bilan shug'ullanadigan quyonlarga yordam beradi. Agar siz biror narsani o'rganishni xohlasangiz, unda 2021-yildan yaxshi vaqt yo'q. Baliq muchali. Siz uchun kuchli turbulentlik va beqarorlik yil keladi. Emotsionallik birinchi o'ringa chiqadi. Bu bilan ishlash kerak. 2021-yil har qadamda surprizlar keltiradigan rollarda sahroga o'xshaydi. Ruhiy ish, meditatsiya, turli xil amaliyotlarda qatnashish. Bu sizni charchoqdan va ehtiros tufayli qilingan xatolardan xalos qiladi. Sizga yorqin imkoniyatlar keladi, ammo siz uchun juda qimmat. Siz pul bilan emas, balki mas'uliyat, vaqt bilan to'lashingiz kerak bo'ladi va siz uchun bundan ham qimmatroq toifalar bo'lishi mumkin. Kelgusi yilda ehtirosli bo'ronlarni minimallashtirish uchun ta'mirlash, qurilish ishlari bilan shug'ullanishni, shuningdek, o'zingiz va oilangiz uchun sayohatlar va sayohatlarni tashkil qilish ko'rsatiladi. Hatto bu yaqin atrofdagi kichik shaharchalarda ta'til bo'lsa ham. Ilon muchali, ijodkorlik. Ilon muchalini 2021-yilda balandlikka, go'zallik tuyg'usi, hamma narsada, uslubda, ish, ruhida, sevimli mashg'ulotlarda ifodalanishi kerak. Shaxsiy makoningizni qadrlang va himoya qiling. Shaxsiy chegaralar ustida ishlang. Shuni unutmangki, agar yaqinlaringiz yoki hamkasblaringiz tomonidan bosim o'tkazilsa, demak siz o'zingiz birovni keraksiz boshqarishga intilasiz. Ishga qabul qilish va moliya sizga qo'ldan boy bermaslik uchun muhim imkoniyatlarni taqdim etadi. Boshqa odamlar bilan hamkorlik qilish orqali muvaffaqiyatli istiqbollar ochilishi mumkin. Atrof muhitni kengaytirish, sog'liq nafas olish, mushak va suyak tizimlarida kuchayishi mumkin. Ot muchali. Ta'lim va tarbiya bilan bog'liq barcha narsalar ot muchallari uchun foydali bo'ladi. Yangi bilimlar, dissertatsiyalar yozish, o'qish, malaka oshirish. Eng muvaffaqiyatli otlar o'z mahoratini faol rivojlantiradigan va bir joyda o'tmaydiganlar bo'ladi. Harakat va harakatsiz uchun hayotning har qanday sohasi eng foydalidir. Yil professional yutuqlar uchun yaxshi, ammo shaxsiy hayot uchun emas. Yaqinlaringiz bilan muomala qilishda siz haddan tashqari qiziqib ketishingiz mumkin. Shuning uchun ham portlovchi tabiatingiz ustida ishlang yoki hech kimni xafa qilmaslik uchun o'rtacha masofani saqlang. Ko'p ishlarda muvaffaqiyat sizga oddiygina kafolatlanadi. Eng muhimi, bitta variant ustida to'xtamang va turli usullar va usullarni sinab ko'ring. Qo'y muchali. Siz uchun qiyin yil keldi, chunki tarixiy jihatdan qo'y muchali va buqa qarama-qarshi. Agar harakatlanish mavzusi siz uchun dolzarb bo'lsa, unda 2021-yil bu uchun juda mos keladi. Har qanday o'ta xavfli va hayotga tahdid soluvchi harakatlardan saqlaning va tog'li hududlardan albatta uzoqroq turing. 2021-yilda har qanday ma'noda tavakkal qilish siz uchun noqulay, ayniqsa sog'liq va pul borasida. Garchi har doim rag'batlantirish va atrofdagilarga uning eksklyuziv va haq ekanligini isbotlash istagi paydo bo'lsa ham, yaxshisi o'zingiz bilan raqobatlashing yoki musobaqalarda yoki sport musobaqalarida qatnashishni rejalashtiring. G'olib chiqish ehtimoli katta bo'ladi. Janjallar, fitnalar sizni va yaqinlaringizni ham o'rab olishlari mumkin. Provokatsiyalarga berilmang, shunda hamma narsa faqat sizning foydangizga bo'ladi. Bir yil hayotda keskin o'zgarishlar va hattoki atrof muhitda kuchli o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Sog'liq nuqtai nazardan oshqozon ichak zaif bo'ladi. Shuning uchun 2021-yilda sog'lom turmush tarzi va to'g'ri ovqatlanish mavzusi ustida bo'lish kerak. Maymun muchali. 2021-yilda sizga ma'naviy mavzu keldi. Har qanday ma'naviy o'sish, o'z-o'zini bilish va turli sohalardagi bilimlarni chuqurlashtirish. Kelgusi yilda sizni orqaga tortadigan barcha jarayonlarni yakunlang.
Avtomaniyaga intiling, erkinlik hayotingizning asosiy qadriyati bo'lishi kerak. Siz hamma narsani noldan boshlashingiz mumkin yoki unda juda bog'lanib qolmasangiz, o'zingizda saqlaning. Qadriyatni saqlashingiz va oshirishingiz mumkin. Xo'roz muchali 2021 yil sizni pul bilan omad bilan kutib oladi. Bu sizga pul ishlash uchun ajoyib imkoniyatlarni beradi va hamma narsa sizning moliyaviy imkoniyatlaringizga bog'liq bo'ladi. Kimdir millionlab pul ishlab topishi mumkin, kimdir lotereyada 100 rubl yutadi. Kelgusi yilda jackpotni urish uchun o'zingizning moliyaviy ongingizni topishingiz qobiliyatini rivojlantiring. Mojaro vaziyatlari va hamma narsani boshqarish istagi boshqalar bilan uyg'un munosabatlarda o'rnatishga xalaqit beradi. Faqatgina aniq qarorlar qabul qiling. Yelkangizni kesmang, ayniqsa oila va do'stlaringiz bilan munosabatlarda. It muchali. Sog'lig'ingiz sohasida eng zo'r yil emas. Ehtiyot bo'ling. Baxtsiz hodisalar va jarohatlar sizni kutib turishi mumkin. Moliyaviy xarajatlar kutilmoqda. Budjetingizni ehtiyotkorlik bilan saqlang. Kuchlar va ko'chmas mulkni hisobga oling va aniq moliyaviy qarorni vakolatli odamlarga topshiring. 2021 yilda siz uchun xayriya ishlari bilan shug'ullanish va yangi yildan oldin barcha katta sarmoyalarni kiritishga harakat qilish muhimdir. An'anaviy bo'lmagan fanlarni o'rganish, muloqot qobiliyatlarini rivojlantirish foydalidir. Notiqlik va qo'shiqchilik darsi bu ajoyib emasdir. It muchallarda dam oladigan olamga ishonadigan va hayotida hamma narsa nazorat qilishni to'xtatadiganlar bo'ladi, chunki har qanday vaziyat har doim bizning foydamizga keladi. To'ng'iz muchali. Sizda o'zingizga, mulkingizga va rivojlanishingizga bir yil sarmoyangiz bor. Bundan tashqari bu buyuk narsa haqida o'ylash vaqti keldi. Hayotning mazmunini izlash dolzarb bo'ladi. 2021 yil siz uchun diqqatga sazovor bo'ladi, chunki siz avvalgi faoliyatlardan munosib natijalarni olishingiz mumkin. Natijalar esa juda boshqacha bo'lishi mumkin. Bu yangi loyihalar yoki biznes bilan shug'ullanish uchun eng yaxshi yil emas, balki 2020 yil oxirida boshlanishlar zaxirasini yaratish yaxshiroqdir. Bu yerda yil davomida teng va xotirjam strategiya eng mos keladi. Shu bilan birga siz turli xil odamlarning ko'magi va yordamini osongina qabul qilishingiz mumkin va umuman olganda sizning foydangizga rivojlanadi. Siz ularga qadam qo'yishni xohlashingiz mumkin. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.